assalomu alaykum omonmisiz azizim hayotda o'lchamlar ko'p har narsani o'lchovi belgilangan me'yor deb ataymiz uni ammo ba'zan qay bir ehtiyoj sabab qay bir hoyu havas sabab biz me'yorni unutib qo'yamiz va uvolga yuz tutamiz umuman hayotda uvol degan ma'no nimani bildiradi keling bugun shu haqida suhbatlashamiz uvoldan qo'rqasizmi nimaga qo'rqasiz uvol tutadi degan jumlalar bora iboralar boruni uvoli tutadi deyilardi avvaldan nimasi tutishi mumkin uvollar bitta narsasi afsusi tutishi mumkin ko'p pushaymon bo'lasiz odam hayotda nimanidir uvol qilsa baribir vaqti kelib bir kun afsuslanadi bir kun pushaymon bo'ladi sizda bo'lganmi shunaqa holat manda ko'p bo'ladi hammada bo'ladi o'zi bitta manda emasu hammada bo'ladi man misol uchun ko'p narsalarga vaqtimni zoya ketkazib qo'yayotganimdan ko'p afsuslanaman vaqtimni uvol qilayotganimdan afsuslanam umr insonga bir marta beriladi uni yaxshi yashash ham yomon yashash ham insonni o'ziga bog'liq uni fikriga dunyoqarashiga bog'liq inson o'zi shu umri uvol ketayotganini hamma ham biladimi aslida umrni behuda ketayotganini biladiganlar ham bor mm. bilmaydiganlar ham mm. masalan aytadigan bo'lsak bugungi kun ertaga topib bo'lmaydi mm. bugungi kunda yaxshi yashash kerak mana shu yaxshi ezgu ishlarni qilish kerak vaqtni qadriga yetish kerak vaqtni qadriga yetsagina inson umri bezaladi mehnat qilish kerak masalan kitob o'qish kerak foydali mashg'ulotlar bilan shug'ullanish kerak mm. aslida atrofimiz to'la ne'mat hammasi bizga atalgan umr ham shu ne'mat vaqt ham ne'mat farzand ne'mat oziq ovqatlar koshonalar hammasi bizga atalgan ne'matlar ularni bir qarasangiz chek chegarasi yo'q hisobi yo'q-da. lekin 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 hamma narsani ham uvoli bor deydiku masalan o'sha suvni oddiy suvni olaylik obi ha? hayot hayot manbai suv ba'zida ko'rib qolaman shunaqangi bir odamnichi asabaga tegadida shilankalarni yoqib qo'yishib bitta tarvuzni muzlatish uchun ham tashlab qo'yib suvda oqizib qo'yadi mashina yuvganda ham katta shalankalarda shovvillab suvlar oqib turadi shunaqangi xor bo'lib ko'chalarda oqib yotadida u ne'matku buham buni ham uvoli bor o'sha nonni uvoli bor deydi non ham non ushog'i ham non deymizku aslida mana shu suvga zorlig qanaqa a albatta qanaqa mamlakatlar bor bir tomchi suvga zor odam bo'lganda qanaqa bo'lasan bir pas tashandikka chidolmaydiku suv bo'lmasa hech narsa bo'lmaydiku mana bir kun suv o'chirildi hamma joyda qanaqa bo'lib ketdi o'shanda suv bo'lmaganda to'g'ri to'g'ri hamma vahimaga tushib ketdikuchelaklab olishga tushdi qaterdan bo'lsa ham inson yaralibdiki xato qiladi ko'p narsani uvol qiladi shunga o'zi e'tibor bermaydi man bunaqa narsalarniman juda ko'p kuzatganman mana farida juda to'g'ri misol keltirdi man shuni o'ylab turguvdim man ham shu narsaga hayron qolaman uch chelik narsa bilan e, yuviladigan moshinaga bir yuz chelik suvni bekorga ogqizib yuboriladida bu bir ikkinchisi umrni uvoli nimaga yaralding Sen hayotda nima ish qilishing kerak san nima inson avvalambor umr uvol bo'lmasligi uchun o'ziga reja tuzish kerak mana bu yoshda mana bundoq bo'lish kerak bu yoshda bu yoshda ish qilishi kerak bu reja bilan mm -hmm. ish tutilgan ish uvol bo'lmaydi chunki mm -hmm. o'sha reja asosida ketyapti mm -hmm. lekin ba'zi paytla aytamizki ey uvol bo'ladi nonni yerdan mm -hmm. ko'tarib qo'y mana ko'chada ko'rsak ham non mm -hmm. nonni ushog'ini ko'rsak ham olib chekkaga qo'yamiz mm -hmm. uvol uval deymiz bugun e'tiboringizga xalqimiz tanigan yurtda obro'ga ega bo'lgan faziyevlar xonadonini tanishtirmoqchimiz ular tarbiyada va ayniqsa mana shu yoshlar bilan bo'lgan muloqotlarida uval haqida o'zgacha fikrlar bildirishgan hozir shu intervyuni suhbatni eshitamiz Marhamat. bu uvoj qadimdan qolgan bu so'z buni ma'nosi juda katta arabchadan olingan noqulay -e muhit balo ofat kamchilik nuqson deb tarjima qilingan asosan o'zbekistonda bu masala juda muhim masala anchadan beri bor narsa yo'q emas bir necha ming yildan beri lekin asosan ishlatiladigani shu bizni fikrimizcha oziq ovqat masalasida shu gap bilasiz o'zbeklarda marakalari bor to'ylari bor har xil o'tirishlar gaplari bor o'shalarda juda ko'p shu masala ko'tarilib chiqiladi lekin hayotimizda albatta hamma narsani ko'rdik uni to'g'risini aytish kerak ozgina uo'lga ham e'tibor qilmaganmiz vaqti kelganda ha bo'ladi ketadi borku serobku olaveringlar yeyaveringlar qilaveringlar degan ma'noda shunaqa kelib yoki keyinchalik asta sekin bu masalaga qaytib restoran kafelarda hali ham boramiz hamma ham boradi o'zbeklar to'y qilib boshqa narsa qiladi yarm qilingan o'sha mahsulotlar hammasi qolib ketadi hammasi uvolga kirib ketadi o'shalar o'shalarga qancha ishchilarni dehqonlarni fermerlarni o'shanga juda katta mehnat singan yerga o'g'it berib unga ekib don mahsulotini olib undan non oziq ovqatlar yasab bularni mehnati juda katta o'sha mehnatlarni uvol qilish inson odatga juda zid bu bol keti endi hech qachon yaxshilikka olib kelmagan olib kelmaydi ham shu mana hoji onamiz bilan ayolimiz <laughs> bilan ellik yildan ortiq turmush ellik ikki yil bo'ldi ayniqsa ayollar bu masalaga juda qattin turadi bahodir hoji akam bilan turmush qurganimizdan beri to'rtta farzandli bo'ldik shu farzandlarni o'stirib voyaga yetkizdik hammalarini oliy ma'lumotli qildik ularni voyaga yetkizish paytida ularga isrof qilmaslik to'g'risida yaxshi bilim olishi haqida bir birlariga mehrli oqibatli bo'lish haqida ko'p misollar keltirib ularga namunali o'rnaklar ko'rsatganmiz mana shu kunda yoshlarimizni ko'ramiz ular uvoldan ancha uzoqda uvol isrob nimaligini bilishmaydi chunki bu narsani qiyinchiliklarini ko'p ko'rishmagan hozir sharoitimiz yaxshi hamma narsa muhayyo u narsani qayerdan kelib qanday topishni qiyinchiliklarni ko'rishmagan shu narsani tushuntirish kerak farzandlarga uvol qilmaslikni shu isrof qilgan narsaga keyinchalik o'shanga zor bo'lib qolishi mumkin inson masalan mana nonni qanchalik qadrlasangiz sizni ham insonlar shunchalik qadrlaydi nonsiz hayot yo'q chunki hamma narsa joningizga tegishi mumkin lekin non hech qachon odamni ko'ngliga mediga tegmaydi non bilan suv borki inson hayot yashaydi misol uchun bir nimani olsangiz qadriga yetish uchun o'sha narsaga misol uchun ishlashingiz kerak ishlab o'shani pul topib harakat qilib olsangiz o'shani odam o'zi qadriga yetadi misol uchun ota onasi qilib bergan narsaga misol uchun farzandlar hozir qadriga yetmaydi chunki u narsa o'zidan o'zi muhayyo bo'lib qoldi u qayerdan keldi kim qanaqa olib keldi buni hozir fikrlash darajasi hozirgi yoshda juda judayam kam endi hamma yoshda shunaqa deb o'ylamaymiz lekin o'zi mehnat qilib o'shanga erishayotgan yoshlar ham juda ko'p xonadoningizga baraka kirishi uchun kelgan narsani qadrlab rejalab ishlatish kerak qadrlamasa yoki isrof qilib ko'proq ishlatib yuborsa keyingi kunga shunga muhtoj bo'lib qolishi mumkin chunki hozir ko'p joylarda oila oylikka qariydi keyingi oylikkacha yetmay qolishi mumkin ana shunda inson qiynalib qoladi kelinlarimga o'zim tarbiya berganman chunki bular oliy dargohda o'qishar edi bularga o'zim qo'limdan kelgancha yordam berganman bularga isrof qilmaslik haqida tushuntirganman lekin o'zim shu anaqaga olib borganman chunki bular mendan ko'rib shu rejani olib borishgan lekin bular hali isrof qilganini hali ko'rganim yo'q lekin bular ham o'sha meni izmimda borib yurishadi isrof qilmaslikka harakat qilishadi chunki bu ne'matlarni qadrlash kerak inson shu ne'matlar bilan hayotni davom etadi ota onani vazifasi o'zi asosan uchta chiroyli ism qo'yish yaxshi tarbiya berish birinchisi ikkinchisi yaxshi bilim berish bilim berishga qurbi yetmagan inson yaxshi mutaxassis bo'lib farzandlariga mutaxassislikni o'rgatish <laughs> kerak deydigan uchinchisi endi o'sha qiz bo'lsa turmushga chiqarish o'g'li bo'lsa uylantirish asosiy ota onani farzand oldidagi burchi vazifasi 'shulardan iborat edi endi hayotda har xil voqealar bo'lib o'tadi uni borini aytish kerak bu hayot o'zi to'g'ridan to'g'ri shirin emas saryogqa o'xshab to'g'ri kesmasak ketavermaydigan narsa uni o'zini shovqin suroni bo'ladi b bo'l past baland bo'ladi o'nqir chunqiri bo'ladi allohga shukur o'shalarnin hammasidan chiroyli qilib o'tib mana olloh bergan ikkita um, qiz ikkita o'g'il ikkita kelin hali haligacha kelinlarni ham kelin deyolmayman uyalaman farzand deymiz a shular bilan hayot kechirib ularga like, ilm berib o'sha oltita farzandi hammasi ham ilmli olim ma'lumatli uchtasi fan nomzodi davlat ishlarida hammasi xizmat qiladi man o'zim ham ochig'ini aytay magazinda ishlamaganman boshqa olisotarlikbu narsa ishlar bilan shug'ullanmaganman faqat davlat ishida ishlaganman shu ikkita medal bilan mukofotlandim boya aytganimizdek orden bilan undan keyin o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan sanoat xodimi unvoni undan keyin do'stlik ordeni bilan mukofotlandik shunaqa hayotimiz shunaqa shirin o'tyapti hozir ham shu o'n bitta olloh bergan o'n bitta nevara ulardan to'rttasi uy joyli undan tashqari oltita evara bu bizani boyligimiz yigirma yil avval turmushga chiqqanimdan keyin shunday oilaga kelin bo'lganmanki ke u yerda adijon oyijon doimo bilim olinglar bor narsani uvol qilmanglar hamma narsani qadriga yetib yashash kerak deb o'rgatishgan aay oyijonni oila tutishlarida ham juda yam uvolga katta ahamiyat berganlar chunki adajon har kuni oilamda yeyishsin nevaralarim shu yangi chiqqan xo'lmevani yesin deb har doim yangi narsalarni olib kelardilar oyijon bularni chiroyli qilib saramjon qilib muzxonaga joylash kerak ularni vaqtida ishlatish kerak deb o'rgatganlar undan tashqari ovqat qilish kerak bo'lsa yangi kelinligimda oyijon bugun nima ovqat qilamiz desam har doim muzlatgichni ochsangiz muzlatgich yetadi nima ovqat qilish kerakligini derdilar hozirgacha qizlarimga shuni o'rgataman nima mahsulot bor bo'lsa o'sha mahsulotni uvol qilmasdan o'sha narsadan ovqat tayyorlashni o'rgatganlar ozgina birorta ovqatdan qolgan bo'lsa uni qo'shib keyingi ovqatni tayyorlashlarni o'rgatganlar oyijonni uylarida birinchi e'tibor bergan narsam hujra bo'lardi hujraga kirilganda bonkada shakar bonkada guruch bonkada un turardi hayron bo'lganman oyjon bu narsalar nimaga turibdi bu yerda desam ayzaxon biza shunaqa paytlarni ko'rganmizki shakar bo'lmagan bolalar shakar ichgisi kelgan un bo'lmagan bolalar non yegisi kelgan to'g'ri sizlar har kuni olib kelinyapti shu narsa lekin shu narsa turaversin man shunga o'rganganman deb o'rgatardilar hozirgi kungacha bizani hujrada ham bonkada shakar bonkada un albatta turadi chunki buni bizaga o'rgatishgan va shuni haligacha amalga oshirib kelamiz adijonga keladigan bo'lsak adijon hayotda judayam talabchan odamlar talabchanligi shulardan iboratki ular har bir daqiqani uvol qilmanglar deb o'rgatadilar har bir daqiqada odamlarga foyda keltirsa bo'ladigan ish qilsa bo'ladi har bir daqiqada bilim olsa bo'ladi har bir daqiqada birorta savobli ishga qo'l ursa bo'ladi deb o'rgatib keladilar hozirgacha qachon ilmiy ishingizni qilasiz qachon qizlar ingliz tilini mukammal o'rganadi qachon shaxmat bo'yicha musobaqaga boradi qachon qaysi kitobni o'qib bo'ldi deb so'raydilar o'n besh yildan beri endokrinolog shifokori bo'lib ishlayman bo'lim mudiriman bundan keyin to'xtab qolmasligim uchun ota onamiz har doim bizga maqsad qo'yib turishadi har kuni buni tekshirib turishadi bugun nima ish qildinglar nima rejalayapsizlar deb Biz ham farzandlarimizdan shu narsani talab qilishni o'rganganmiz bugun nima bilim olding maktabga nimaga bording nima o'rganding bugun nima ish qilding nima yangi narsa o'rganding deb so'raymiz turmush o'rtog'ini topganini e'zozlab ehtiyot qilib rejalab ishlatishi bilgan ayolgina oilasini rivojlantirib yanada yuksaklarga ko'tarib bu oilani gullashiga sababchi bo'ladi shundagina oilada baraka bo'ladi erni ishiga olloh o'zi rizq beradi va ayollarimiz hammayot tinch bo'lsa xotirjam bo'lsa yanada xursand bo'lib gullab yashashligi -like mumkin bo'ladi ovol qilmaslik aslida mani qon qonimga singib ketgan chunki man tavallud topgan oilada ham ota onam doim har bir ishligida isrof qilmaslikni rejalashtirishni ozdagarchilikka ko'proq e'tibor berib shu bilan talab qilishgan va shuning uchun man ham shu muhitda o'sganligim sababli man uchun bu narsa begona emas albatta mana yigirma besh yil oldin shu xonadonga kelin bo'lib tushgan bo'lsam birinchi kunidan ilk kunidan haqiqatdan mana oyijon juda ham shu reja asosida hamma ishlarni bajarishi har doim kiyimlarga e'tibor berganda ozitugarchilikka e'tibor berishi uyi saramjonligida oziqa ne'matlarni uvol qilmaslikda va har bir narsaga ishga mehr bilan yondashishni o'rgatgan va albatta bularni hammasini faqatgina ijobiy tomon bilan qabul qilganman chunki aytyapmanku bu hammasi mani o'z ichimda bo'lgan xususiyatlar faqatgina shunga moslashishi ham qiyin bo'lmagan mana hozirgi kunda turmush qurganimga yigirma besh yil bo'lgan bo'lsa turmush o'rtog'im bilan albatta shu muhitda o'sganligim uchun ham va farzandlarimga uchta farzandni ota onasiman farzandlarimga ham bexosdan bo'lsa ham shu narsalarni o'rgatib boraman chunki uvol qilmasa har bir ishda işte, daqiqada vaqtida shu oziqa ne'matlarda har bittasida uvol qilmaslik bu hammasi keyinchalik o'zini albatta yaxshi bir sifatini samarasini beradi allohga behisob shukur farzandlarimiz katta bo'lib shu qizimizni ham voyaga yetgan ekan uzatdik oilali bo'ldi ikki nafar nevaram bor allohga behisob shukur qizcha nevaralarimiz bor albatta bularni hammasini shu aytganimizdek qiz uyda ko'rganini qiladi ya'ni shu ұшу... onadan reja oladi uydagi buvidan reja oladi uh, va shu reja asosida u uh, ham o'zini uh, yangi xonadonida shu holatlarni davom ettiradi deb o'ylayman de bu, bu juda katta uh, muhim omillardan bittasi chunki albatta har qanday qiz biror bir xonadonga boradigan bo'lsa uni qilayotgan ishlariga qarab tashqaridan baho berishadi demak bu holat uh, uyda ham shu narsa uh, o'rnek bo'lgan ya'ni kattalar ham shu narsani o'rgatishgan va amal qilishgan deb hisoblashadi kelin bo'lib tushganimda bu xonadonga oyijon o'rgatgan narsalari hali haligacha qulog'imda agardaki bir kun shu narsani uvol qilsangiz ertaga shunga zor bo'lishingiz mumkin va albatta bunday kunlarni bo'lmasligi uchun ham har bir ishlatayotgan narsangizga e'tiborli bo'lib uvol qilmaslikka harakat qiling deb o'rgatganlar shuning uchun bu narsaga doim man amal qilib kelaman va hamisha yodimda tutaman chunki ta bir narsamiz bor ularamaon onamiz aytganlar o'tizinchi yilin o'ttiz uchinchi yilda o'zbekistonda juda qashatin bo'lgan ovqat bo'lmagan non bo'lmagan odamlar ko'chaga chiqib vafot etib o'lib ketavergan ular qaytarish hojati yo'q unga olib kelish ham hojati yo'q h davlatimiz shunaqa qilyaptilar hamma narsa vaqtida bo'lsin vaqtida kelsin shu olga imkoniyat boricha yo'l qo'ymaylik yo'l qo'ymaylik yo'l qilmanglar deyiladi agar ortib qolgan bo'lsa mana chiqaring bizada borini aytish kerak kambag'allar hali bor kam ta'minlangan oilalar bor otiqchasi bor olib borib bering qo'shningizga chiqaring qarindoshingizga bering unga bering unga bering uvol qilib axlatga olib borib tashlashni ko'z bo'yamanchilik qilishni nima hojati bor uval o'zicha keng ma'noli narsa misol uchun kiyim uvoli ham bor uy uvoli ham bor uvollar juda ko'p vaqt uvoli bor bu masalada bir narsani aytishim kerak mana bizlar o'sha mahalda birinchi kitoblarimizni o'qigan mahalimizda nikolay ostrovskiyni bir kitoblari bor ajoyib yozib aytganlar shundoq qilingki o'tgan umringizga bevaqt ketgan umringizga achinmang keyingi pushaymon o'zingizga dushman degan ma'noda gaplarni aytib ketganlar o'shaning uchun umrni shundaq o'tkazish kerakki o'sha qolgan odam ham mana umrini chiroyli o'tkazib hayot kechiryapti vaqtni bekorga ko'plar ochig'ini aytish kerak bilim olish o'rniga choyxonaga borib nard o'ynab o'tirib kuni kech qiladi bilim yo'q vaqting o'tib ketdi vaqt orqaga qaytib kelmaydi uni faqat oldinga tarix g'ildiragi oldinga qarab yuradi faqat yoniga ham yurmaydi orqaga ham yurmaydi demak undan unumli foydalanish kerak o'zi hayot o'zi qisqa o'zi to'g'risini aytish kerak hayot qisqa uni qisqartirib nima qilasizlar deyman man qisqartirmanglar bilim olinglar deyman bern shou degan ingliz fiylasufi bo'lgan shuni bitta misoli bor yaxshi gapirganlar mana deydi o'rtoq deydi sherigi aytamiz bitta misol uchun o'z bitildi aytamiz ahmadjon deydi sizda bitta olma bor deydi manda bitta olma bor deydi almashtiramiz deydi almashtiramiz bittadan olma bo'ladi deydi lekin sizda bitta fikr bor deydi manda bitta fikr bor deydi almashsa ikkalamizda ikkitadan fikr bo'ladi deydi hayotni o'shunaqa tarzda olib borish kerak bilim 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 bilimni kuchaytirish kerak hamma narsa bilimda o'zidan o'tgan umriga achinish kerak emas o'zimizga <cartoons> yaqinroq olamizda masalan nimani biz uvol qilganmiz endi ko'pincha kattalar o'zimiz ham aybdormizda to' undan ham keyin aytishadiku qush uyasida ko'rgan qiladi deyda o'shani bolalarimizga ba'zan biz ham vaqtni uvoli bor deyapmizu o'sha vaqtdan biz ham o'zimiz noto'g'ri foydalanamizda unumli foydalanmaymiz o'sha bolalarimizga nabiralarimizga o'tirib bu ortiqcha mana bu uvol mana bu narsani istirof qilmagin bu sindirdingmi oldingdagini yegin buyoqda non qolib hali yumshog'iga ketishadi unaqa qilib bo'lmaydi deb o'zimiz aytib o'zimiz ibrat bo'lmasak ular qayerdan biladi hatto o'zimizda ham borda kattalarda bizga ota bobolar shuni da, biz bilamiz endi hozirgi yoshlar yoshlar deyapmizu yoshlarga ham kimlardir aytish kerakmi o'rgatish kerakmi t o'sha ko'chalarni ham uvoli bor deymiz ko'chalarni farroshlar supuradimi ozonlab o'sha ko'chani ham uvoli bor albt o'zingni yurgan joyingna tuflama degan gaplar bo'lgan farida opajon so'zni ham avvali bor hamma narsani so'zni ham uvvoli bor so'zni gapir uqqanga bekorga emas jonni jonga kim suqadi yaqin oladigan sizdek his qiladigan odamgina sizni so'zingizni to'g'ri oladi so'z ham uvol bo'ladi behuda ketadi aslo bunga gapirma deydiyu foydasi yo'qun gapirganing bilan deydiku bo'ldi bo'ldi man gapirmadim deydi keyin eshitmasa ha shunaqa shunaqa o'zbekiston qahramoni erkin vohidovning ajoyib bir she'rlari bor u she'rning mazmun mohiyati shundaki keksa otaxon siz aytganday yerda yotgan nonni olib o'pib ko'ziga surtib chetga olib qo'yadi xorijiy bir sayyoh uni suratga oladi va o'zini mamlakatida doston qiladiki mana o'zbekiston degan mamlakatda odamlar och ko'chada nonlarni ko'ziga surtib yuribdi degan uh, informatsiya beradi axborot beradi va shoir aytadilarki u xorijiy sayyoh qayerdan bilsin bu mamlakat bu yurt qahatchiliklarni ko'rganini urushga bor jonini berib o'sha ikkinchi jahon urushida o'zi yemay o'sha askarlarga g'alaba uchun berganini yoki boshqalarni farzandini olib kelib uyida o'zi yema yeyayotgan ovqatidan bo'lak bo'lak qilib bo'lib berganini u xorijiy sayyohlar qaydan de. masalan, yo, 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 bu, emas, leke, bilsin degan ajoyib she'rlari borda haqiqatda ne'matlarga bo'lgan munosabatimiz bu bizning milliy qadriyatimiz ekanda masalan o'sha xorijdagilar nonni yerda ko'rsa unday qilmaydi ularga bu odat xos emas lekin bizni millatimizda shukrlar bo'lsinki kichkina bolajonlarimiz ham nonni tepib o'tmaydi nonni bosib ketmaydi uvol bo'ladida har bir oila ta'kidlaydi mana shunday millatni farzandi bo'lganimiz shaxsan men uchun faxr ishonaman siz uchun ham azizim dono xalqimiznin hikmatlari juda ham ko'p biz ne'matlarga shukrona qilar ekanmiz uning uvolidan ham albatta qo'rqishimiz kerak u qanday bo'ladi qachon tutadi buni biz bilolmaymiz lekin bir pushaymonga loyiq ish bo'lganida bir yo'qotish bo'lganida beixtiyor o'ylab qo'yamiz nimani uvoliga qoldim ekan deb ana shunday salbiy hodisalar bo'lmasligi uchun uvoli haqida ko'proq gaplashaylik farzandlarimizga nabiralarimizga o'rgataylik bu faqat savobdan boshqa ish emas sizga atalgan mavzularimiz ko'p yana ko'rishamiz degan umid bilan xayrlashamiz omon bo'ling azizim